shifokorlarimizning mehnati haqiqatda o'ta mas'uliyatli, shuning barobarida ulardan alohida fidoilik va tezkorlik ham talab etiladi. Bu ayniqsa tez tibbiy yordam xodimlari uchun yanada muhimdir. Sababi chaqiriq joyiga borguncha tirbandliklar, turli noqulayliklar yuzaga kelsa, qo'shimcha vaqt yo'qotish mumkin bo'ladi. Aynan shu masalada menda muhim xabar bor. Ya'ni endilikda qonunga kiritilgan yangi o'zgartirishlarga muvofiq xuddi shunday tez tibbiy yordam maxsus transportlarni o'tkazib yuborish uchun qoida buzgan haydovchilar jarimaga tortilmaydi. Joriy yilning 21-iyul kuni O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonuni imzolandi va mazkur qonunga ko'ra ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 17.1 moddasiga 6-chi qism bilan to'ldirildi. Unga ko'ra tezkor va maxsus xizmatlarning ko'k yoki qizil yoxud ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchani yoqqan holda hamda maxsus tovushli signallar bilan yaqinlashib kelayotgan transport vositalariga ularning to'siqsiz o'tib ketishi uchun yo'l bergan transport vositalari haydovchilari tomonidan sodir etilgan ma'muriy huquq buzarliklar foto va video qayd etish maxsus avtomatlashtirilgan texnik vositalar orqali qayd etilgan taqdirda haydovchilarning sodir etilgan ma'muriy huquq buzarligi oxirgi zarurat holatlarda sodir etilgan deb topiladi va ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 271 moddasiga asosan muvofiq tugatilishi belgilab qo'yilgan. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 370 sonli qarori mavjud. Unga ko'ra maxsus transport vositalari imtiyozli transport vositalari hisoblanadi va imtiyozli transport vositalari ko'k va qizil rangli yaltiroq mayoqchani yoqqan holatda kelayotganda yoki maxsus tovushli signallar bilan jihozlanganda shu belgilangan tarzda bilgan holatda barcha transport vositalari yo'l berishlari shart.